kançalı oğruydu deyin. Pekinlilerde prenikler dedi geldi ayamdan. Bol yıkıştırıyla yıkıştığını dedi. Şarmanda. O hatına maile. Beçara. Pul gereydi ha, maksın. Ан жаназа кылса пул сукап кетади, пулдан кап кетади, канча тойлордан кап кетади, оо сезон. Жыгысыр кып отура алмайдыки оо сезонда. Ашинге бечарам жыгыштырып койду. Барбы? Оо бел. Нигине ханды фотосессия ассам. Ашинге тергали көрүптү мана. Салам алейкум. Ашинге тергали көрүп muhabbat deb. Ha, bu xotinga 70 kirsa ham muhabbat chochoqlar bo'lsa bo'ldi. Prayniylar deydi kelib shop ko'p kelar ekan lekko. Prayniylar deydi tarqatdim. O qizchalar ham artist bo'lmoqchi shekilli-ku. Artistlikda oldidan kilometr kilometr xato olib turibdi, hali bilmaydi-ku. Qaysi qizlar? Yosh-yosh qizchalar. Ha, qancha irqib chiqish kerakligi hayoqada qasi yo'q, tasavvurida yo'q. U narvonlardan bilan meni ko'tarar ekan desa, meni ko'tarar ekan desa xursand, men seni ko'taraman desa xursand bo'lib, u qanaqasiga ko'tarishini, qanaqa pozada ko'tarishini bilmaydi. Rahmat, rahmat Niginaxon, rahmat. Ухаживает qilyapti Niginaxon. Erkakligiga boratda baribir. Ayol kishini ухаживать qilish kerak. Hazilashib ayol, ayol. Ayol. Iting ayol. Ayol akam. G'iybatchi molla debdi bittasi. Yo'q, g'iybatchi molla emas. Bu hayotning haqiqati. Da, biz gapirmasak kim gapiradi? Qanchiq bor tursigini almashtir, old sariq orqasiga qarash. Eyan. Assalomu alaykum, rosa. Gapirasizlar-da, gapiramiz-da gap bo'lgani. Qizlarga aytayapman men, bugun intervyu, meni gapirtirmanglar, ato gapim tugab qoladi. Hamroq gapiray, bugun ham kulishyapti. Bo'ldi bo'lmasa biz ham hozir abitcha qilaylik, nima deysiz? Ha, bo'lmasa o'zi adres tashab qo'yasiz, etaj ofis. Xo'p. Yetib borib kirib men sizga adres tashayman, i как раз пропуск qilib qo'yamiz, zakaz qilib qo'yamiz. Всё так, bo'lmasa Iskandarga ishlaringizga omad. Davay, ribat qilamiz bugun. Всё. Бапта. Вот, майли. G'iybat qilmanglar. Voy, g'iybat qilganimiz yo'q, biz show qilamiz, kontent. Voy, amiga skay degan video qo'yamiz. Buni g'iybat demaydilar. Yo, mana qaranglar-da, show biznes olamida ko'taraman deganda birinchi ochirda bunday qilib ko'taradi. Keyin stol ustiga qo'yadi. Keyin tushiradi. Просто да ko'tarilmaydi. Там qiyin ko'tarish. Har dam kratlar bor yoqda. Buni kitobdan boshqa joydan o'qigan. Qo'tog'i bosh turibdi. Onayni amadan qilurman osh, demagin meni qo'tog bosh. Garda bo'lsang ham hali juda ham yosh, lekin baribir sen qo'tog bosh. She'rni qaranglar.